Avvalroq ko'p sonli fuqarolarning shikoyatlariga asosan Strauss House vakillarining xatti-harakatlari yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Tergov departamenti tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilayotgani haqida xabar berilgan edi. Ichki ishlar vazirligi Tergov departamenti xabar berishicha, Strauss House mansabdor shaxslariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov jarayonlarida aniqlanishicha, Toshkent shahar, Yunusobod tumani, Yangi shahar ko'chasi 16-uyda joylashgan Strauss House mansabdor shaxslari Toshkent shahar, Andijon, Farg'ona, Namangan, Buxoro va Qashqadaryo viloyatlarida yashovchi jismoniy va yuridik shaxslar bilan 2019-yilning yanvar-aprel oylari davomida 90 kun muddat ichida Janubiy Afrika Respublikasidan ostrich zotli tuyaqush, ya'ni Strauss jo'jasini yetkazib berish yuzasidan shartnomalar rasmiylashtirish orqali ularning ishonchiga kirib, respublikaning turli viloyatlarida yashovchi 300dan ortiq fuqarolarning juda ko'p miqdordagi pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan talon-taroj qilishda gumon qilinmoqda. Jinoyat ishi bo'yicha Strauss House ta'sischisi Isroilov Ibrohim, Ravshan o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan gumon qilinuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi ko'rilgan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda.